Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. O'zbekiston telekanalida Agri innovatsiya talk show'si. Bugungi dasturimiz har bir xonadon uchun, har bir inson uchun doimiy kerak bo'ladigan mavzu va bu mavzu hech kimni hech qachon bee'tibor qoldirmaydi. Ya'ni mamlakatimizda chorvachilik bilan shug'ullanayotgan yurtdoshlarimizni bugun qanaqa yangiliklarni yaratayotgani, qanaqa ishlarni qilayotgani, qanaqa yutuqlarga erishayotgani-yu, qanday muammolarga duch kelib, yechim izlayotgani haqida so'z yuritamiz, fikr mulohaza qilamiz birgalikda. Demak, bugungi dasturimiz mehmonlari O'zbekiston Respublikasi Veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasini mutasaddilari, fermerlar bugungi dasturimizning asosiy mehmonlari. Matyoqub aka, siz dasturimizda muntazam qatnashib kelasiz, tomoshabinlarimiz ham sizni yaxshi bilishadi. Chorvachilik bilan bog'liq masalada so'z ketganda avvalo masala kelib yetishtirilayotgan mahsulotga yoki chorva oziqasi bilan bog'liq muammolarga ko'pincha duch kelamizda ko'rsatuv jarayonida. Bir dasturimizda biz chorva uchun hali yetarli maydonlar yo'qligi haqida gapirganimizdan so'ng bu masalada tegishli qarorlar, farmonlar qabul qilinib, maydonlar ajratila boshladi va ko'paydi deb bemalol aytsak bo'ladimi bugun? Marhamat. To'g'ri aytasiz, bu chorvachilik sohasi bu respublikada ildam rivojlanayotgan sohalardan biri hisoblanadi. 2019 yildan beri deyarli 4,5 mingdan ziyod loyihalar amalga oshirildi. 14,5 trillion so'mlik 4,5 mingdan ziyod loyihalar oshirildi. Buning natijasida hozirgi kunga kelib respublikamizda chorvachilik xo'jaliklari soni 18,167 dan tashkil qilyapti. 2019 yilda bu ko'rsatkichimiz 14,551 bo'lgan bo'lsa, deyarli 4,000 ga yaqin yangidan chorvachilik xo'jaliklarimiz tashkil qilindi. Ishga tushirilgan loyihalar doirasida respublikamizda 500 boshdan 1000 boshgacha bo'lgan fermer xo'jaliklarimizning soni 256 taga yetdi. Bu 2019 yillarda bor yo'g'i 50 ta edi. 1000 boshdan oshiq qaramol parvarishlayotgan chorvachilik komplekslarimizning soni hozirgi kunda 173 tani tashkil qiladi. 173 ta, demak, chorvachilik xo'jaliklarida 1000 boshdan ortiq chorva mollari bor, parvarishlanmoqda. Mana shu 1000 boshdan ortiq chorvasi bor, demak, xo'jaliklar deymiz yoki bo'lmasa fermerlarimiz deylik yoki chorvachilik iqtisodiy jamiyati bo'lishi mumkin va hokazo. Ularni yetishtirayotgan mahsuloti bugun ichki bozorimizga masalan nechchi foizini qoplaydi? To'g'ri savol berdingiz. Bundan 3 yil oldin 2019 yillarda chorvachilik xo'jaliklarimizdagi chorva mahsulotlarini fermer xo'jaliklarimizda yetishtirayotgani 4% ulushini tashkil qilayotgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib jam respublikamizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni deyarli 8-10% chorvachilik subyektlari tomonidan mahsulotlarimiz yetkazib kelmoqda. Bu degani xalqimizda qaramol kamaygan, lekin chorvachilik fermer xo'jaliklarida ko'paydigan degani emas. Xalqimizda ham qaramolda, xalqimizda ham bor, o'zimizda ham yetishib kelyapti, lekin mana shu keyingi vaqtlarda muhtaram yurtboshimiz tomonidan berilgan imtiyozlar natijasida chorvachilik fermer xo'jaliklarimizning soni kundan kunga oshib, ulardagi mahsulot yetishtirish ko'rsatkichlari innovatsion g'oyalar orqali mahsulot yetishtirganligi sababli bu mahsulot yetishtirish ko'rsatkichimiz oshib kelmoqda. Siz mana shu aytib o'tgan 1000 boshdan ortiq chorva bilan shug'ullanayotgan, ishlayotgan yurtdoshlarimizni yetishtirayotgan mahsulotlarni men aytmoqchi edimki, sanoat usulida mahsulotini qayta ishlash. Misol uchun sutni qayta ishlash, sutdan olinadigan turli nomdagi mahsulotlarni deylik savdo nuqtalariga chiqarish, go'shtni qayta ishlash, go'sht yetishtirish va hokazo masalalarda shu tizimdagi sanoatni rivojlanishini nazarda tutyapman-da. Bu borada qanaqa ishlar qilinyapti? Muhtaram yurtboshimizni mana shu 2020 yil 29 yanvardagi 45-76 sonli qarori hamda 50-17 sonli qarorlari asosida chorvachilik fermer xo'jaliklarimizga sanoat usulida yetishtirgan go'sht, o'z xo'jaligida yetishtirgan go'sht mahsulotlari uchun, sut mahsulotlari uchun
öz qocalığında yetiştirilen parranda göçleri hem de parranda tuxumu öz qocalığında yetiştirilen balık mahsulatları için subsidiyalar ajratış tizimleri yolga koyulgan. Doğru. Bu subsidiyalarni ajratışını neticesi de hala akkam deyin çarvaçılık qocalığında hem sanat sahasındaki ötüş halatları cüdeyem köpeydi. Özünüzden haberiniz var ki yenge iki yıl içinde bana parranda göçlerini kançarlı istimaliye köp çıkartgenliği bundan taşkarı çarvaçılık maksatı en esasi göç maksulatlarını narkı berkararlıgi her bir bazarımızda kemede 50'de 60'da savda şakapçalarda göç maksulatları türlü kıl nümelerde bilen satılatgenliği körünüp durdu. Bu halkımızın azık avukat hafızlığına bolgen talebini değerli biz 19. yıllarda göğüş, süt, göğüş maksulatları bilen halkımızda medisinin norması boyunca talebini kandırabilmezdik, meyarını kandırabilmezdik. Bana 2021 yıl yakını bilen medisinin norması arkalı meyarını biz Özbekistan halkıdaki berçak halını demek ahali can başıga nispeten algende təminləş imkaniyyət payda boldu. Ege bolduk. Bu yılki rejalarımızda, bu yılki layihalarımızın əməlgə aşırış nəticəsi də biz deyərli 105% gə. Kingi yılki layihalarının əməlgə aşırış nəticəsi də deyərli biz də çarvaçılıq məhsulatının eksportga çıxarış imkaniyyətə ege bolamız. Mənə şu, en əsasisi parandaçılık məhsulatlardan mənə tunlu eksportunu yolga qoyamız. Kingi yıldan göçlü eksportunu yolga qoyamız. Bu nərsələr, özünüzün xəbəriniz bu, bizgə bundan bir neçə illə aldanlar import bolub, xalqımızga yetib gələrdi. Bunlar hazır məhəlli, demək, karxanalarımızda, ya ki, xalqımızda yetiştiriyatken özünü məhsulatları bilən təminləş içki bazarımızda yıldan yılgə aşıb var yaptı, yetərli. Və ayrı məhsulatlarımız eksport qilishən başlangan, tuxum deyilik, ya ki, bu məsələ başqa məhsulatlarımız. Başlandı bunlar. Əsləki qədəmləri qoyulgan. Bunlar həmməsi yaxşı, lakin sahanı, əgər yıllık rivojlanishiga qaraydigan bo'lsak, chorva bosh soni ham yildan yilga oshib borayotganini, ya'ni chetdan olib kelinayotgan zotdor mollarni soni oshish bilan birgalikda ularni yana mamlakatda nasllı chorvani boshini ko'paytirishga ham yaxshi bir ishlar qilingan natijasi bor. Shuni endi siz misollarda aytib bering. To'g'ri aytasiz, mana bize hala aytib o'tganimdek 3 yil davomida 4000 dan ziyod loyihalar doirasida biz chet davlatlardan 422300 bosh qaramol, 546000 bosh qo'ylarni chetdan nasllı qo'ylarni kiritganmiz. Bundan tashqari o'zimizda chorva nasl agentligi tashkil topgandan keyin hozir har bir mahalla boy ishlash xalq xonadonlaridagi qaramollarni sun'iy qochirish, uni naslini yaxshilash maqsadida 5700 dan oshiq nafar mutaxassislarimizni mana shu sun'iy qochirish ishlariga aholidagi chorvachilikni rivojlantirish uchun jalb qilganmiz. Bularni qo'llariga hozirda mana shu tizimdagi 200 dan ortiq avtomashinalar, 3000 dan oshiq velosiped, stuker, mototsikllar, 2000 dan oshiq duyra idishlar hamda 1000 dan oshiq mikroskop hamda shu bilan birlikda u eng asosiy sun'iy qochirish uchun zarur bo'lgan 3000 ga yaqin sun'iy qochirish assimilyatorlar sumkalarini taqdim qilib, ularni oylik bilan ta'minlab, aholi xonadonlaridagi qaramollar hamda fermer xo'jaliklarimizdagi qaramollarda naslchilikni oshirish yuzasidan amaliy ishlar olib bormoqda. Matyoqov aka, agar misollarga murojaat qiladigan bo'lsak, agar viloyatlar kesimida aytadigan bo'lsak-da qaysi viloyatlarda mahalliy chorva bosh sonini zotdor, demak sun'iy urug'lantirish yo'lida zotdor mollar bilan chatishtirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar qaysi viloyatda yaxshi natija beryapti? Endi buni hamma viloyatda o'zini samarasini beryapti. Deyarli mana shu bizda Qoraqalpog'iston chekka hududlarimizdan deb hisoblanadigan bo'lsa, Qoraqalpog'iston Respublikasi misolda ko'rsatadigan bo'lsam, mana asosan yaylovlarda boqiladi qaramollar, u yerda ochiq maydonlarda boqiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasini rivojlantirish yuzasidan muhtaram boshimizni keyingi 2 yilda 3ta chorvachilikni rivojlantirish Qoraqalpog'iston Respublikasida 3ta qarorlar chiqib, ularga ancha imkoniyatlar, imtiyozlar berildi. Mana shu imtiyozlar natijasida
Hazır kümde Karakabakistan'da 1 milyon 100 bin karamal bulan yiyen bulsa şunu değerli 60% nesilli kocalıklar ki öttü. Bunun aldın ki mavu yaylavlarda bakılar yeniden ki özünüz yakışı bilirsiniz bu yerde nesilini kaçırış devamı da bu kaysı bu kadar kaçkenliği, kaysı bunacın atası, anası, nümesi, namalim bu yeniden ki bunda tuğulayan buzakçaların zatı namalim. Nesli yakışmaz karamallar tuğulardı. Bana hala ait bütçem değil. Kengi üçüllikte kılıngan neticelerimiz yıl özünün semeresini bir yaptı. Bu da çarvaçılıkta dekkançılıkta bir yıl bulan diyen bulsa çarvaçılıkta 40 yıl diyen makalımız tabii, var. Tabii. Bu derro bizge özünün neticesini bir almazdan. Çarvanın neticesini kütüşke doğru keledi. Kütüşke doğru keledi. Kundayken. Dekkançılık bir yıl. Çarvaçılıkta 40 yılda. 10-15 yıl talep kıladık. 10-15 yıl talep kıladık yani narsa. Demek ki ben ki bana hazır Aberdeen Angus, Şarali, hatta ben şu Monbilyard karamallarımıza ben şu nöbette Karakalpakistan Respublikası'da köpek tırılmaktı. Bunu halkın özüyem yakışı örgenip kızıkıp kaldı. Çünkü özüyem bilerdi. Göğüş yönerşideki hem aldım bizde çarva baksak malın var mı derdi de malın var da koy uğrardı. Kanaka malı, kanaka zat, unusunu hiç kim kızıkmazdı. Şimdi adamlar da zatke, alınadigen mahsulatke itibar kızıkış küçeydi. Nasıl diyeyim? Ha, nasıl diyeyim itibar küçeydi. Kızıkış köpeydi. Bana ötken yılı biz Sırdaryo'dan bir korsatu tayarlayganımızda rahmetke o şey vilayette şu sahanı mutasaddesi hesablanadı. Eğer yadizde bulsa Sırdaryalık alımlarımız mahalli ahalini qo'lidagi mavjud chorva bosh sonini zotdor molga aylantirish uchun qilinayotgan ilmiy izlanishlari haqida ma'lumot bergan edi. Bugun mana shu yo'nalishda qanaqa ishlar qilinyapti? Bugun mana shu yo'nalishda Bayovut tumani barcha tumanlarda, xususan shu Bayovut Sayxunobod tumanida 4 ta mahallani tanlab olganmiz. Guliston Davlat Universitetining domlasi bilan birga şu 4 ta mahallada faqat go'sh yo'nalishidagi Aberdeen Angus zotli nasilli buqalar urug'i bilan aholi xonadonlardagi qaramollar qochirilib kelmoqda. Ham bosqichma-bosqichma buzoqlari olinyapti. Alingan buzoqlarni uchotga olyapmiz. Mol xonadon egalari bilan buzoqning o'sishini, boshqasini o'rganyapmiz. Masalan, tug'ilganda 28 kg'da tug'ilsa, bir oydan keyin 70 kg, 72 kg vez beradi. Bir oydan keyin. Bir oyda. Shunchalik tez rivojlanadi. Tez rivojlanyapti. Shu yaqinda shu xonadon egasi toza zotli angusni bozorga olib chiqib 6 oyligini shu 10 million 200, 10 million 300 ga sotdi-da. Shu shundan beri butun hamma shu 4 ta mahallamiz ham shu zotga qiziqib, hozirgi kunda shu assimilyatorlarim shu mahalla bilan ishlayapti. Bundan tashqari menda ishlaydigan 45 ta assimilyatordan 12 tasini shu anoga o'tkazdik. Ular ham shu anguz zotli bilan faqat aholi xonadonini qachiladi. Bunda domla aytganda aholi xonadonlarida qo'shimcha go'sht yetishtirish imkoniyati mavjud bo'ladi. Misol uchun shu go'shtga mo'ljallangan asosiy yo'nalish alohida bo'ladi-yu. Misol uchun irg'ochi buzoqlar tug'iladi desak, ularni yo'nalishi qanaqa bo'ladi? Ulardan sut olish masalasi biroz muammo bo'lar balki. Ya'ni men bilmayman, endi olimlarimiz biladi bu narsani-yu. Birinchi avlodda sut olish imkoniyati mavjud bo'ladi. Ikkinchi avlodda ham mavjud bo'ladi. Uchinchi, to'rtinchi avlodda ular go'sht yo'nalishiga qarab o'tadi. 4-5-chi avlod. Demak, erkak tug'ilganlarning hammasi go'sht yo'nalishida. Go'sht yo'nalishda tabiiy bo'ladi ular. Endi bizga ta'sir qilmaydi u, chunki yaylovga moslashgan ular. Yaxshi. Demak, siz aytayotgan mahalliy chorva mollari bilan chatishtirilayotgan, demak, angus zotli go'shtga mo'ljallangan chorvalarni eng yuqori hosil ser mahsuli, ya'ni og'ir tarozini bosadigani nechi kilogram yoki tonnaga boradi? Eng ko'p go'sht qiladigani. Intensiv atkorma yoki jadal atkorma deydigan bo'lsak, 18 oygacha boqishimiz kerak. 550 kilo, 650 kilo so'yish kerak. Bu faqat nasilli buqalar beradi, nasilli Aberdeen anguslar beradi. Boshqa zot bermaydi. Albatta. Endi mana shu aholini deylik nasilli chorva bilan ta'minlashga yoki u sohaga qiziqtirishga, ularni ham e'tiborini tortishga bo'layotgan ishlarni mana joylarda odamlar ko'rib qiziqayapti, deyapsiz-a? Bizni tinglab turgan hozir chorvadorlarimiz bor.
xonadonida 5, 10 yoki 20 bosh qoramol boqayotgan yurtdoshlarimiz bor-da. Misol uchun ham sut ham yetishtiradi, ham go'sht ham yetishtiradi. Mana shunday odamlarga masalan qarata yuzlanadigan bo'lsak, ayni paytda Sirdaryo misolida olyapmiz-da endi hozir gapimizni. Boshqa tumanlaringizda, boshqa mahallalarda qiziqish uyg'onadigan, intilish uyg'onadigan bo'lsa, qayerga, kimga murojaat qiladi ular? Ularda qiziqish uyg'onadigan bo'lsa, Sirdaryo viloyat chorva nasl markaziga murojaat qiladigan bo'lsa, bizda har bir mahallada, har bir suyularda sun'iy urlantirish nuqtalarimiz bor. Har bir mahallada. Ha, har bir mahallada. Hozir kunda 47 ta bizda ishlayapti, 52 ta veterinariya uchastka müdürleri tomonidan qochirilib. Ularga yetarli daraja urug' azot bilan ta'minlaganmiz. Ularda muammo bo'lmaydi. Qanday xizmat bo'lsa, kechagi kundiz xizmat qilyapmiz hozir. Demak, bu yo'nalishda yordam berish masalasida hech qanaqa muammo yo'q. Muammo yo'q bizda. Yetkazib bera olamiz. Yetkazib bera olamiz. Endi mana shu xizmat Matyoqub aka qo'shimcha qilishingizdan oldin aytmoqchiman. Bu shunchaki haligi xayriya ehsonga o'xshagan narsa bo'ladimi yoki ma'lum bir miqdorda pul to'lovlari bormi buni? Tartibi qanaqa? Endi shu yerda qo'shimcha qilib aytmoqchi edim. Mana Rahim aka ham to'g'ri aytdi. Sirdaryo viloyatida hozir 43 ta bo'ladigan bo'lsa, biz respublikamiz bo'yicha hozir ham aytib o'tdim, 200 dan oshiq maxsus mashinalarimiz bor. Bularga o'zlariga mana shu murojaat qiladigan, mana shu veterinariya xizmati sun'iy urug'lantirish bo'yicha murojaat qiladigan bo'lsa, mana shu mashinalarda telefon raqamlari ham yozilgan. Qachonki qayerda bo'lsin, mana shu telefon raqamiga telefon qilsalar, mana shu maxsus mashinalarimizda o'zini nimalari bilan borib xizmatini qilib beradilar. Albatta, har bir narsani o'zini xarajati bo'ladi, o'zini bir kelib chiqish qiymati bo'ladi. Mana urug' ishlab chiqarishimiz hozir respublikamiz bo'yicha 2,5 millionga yaqin qaramolni sun'iy urug'lantiriladigan bo'lsak, bunga 3 million 400 ming doza deymiz, endi bu urug' ketadi. Bu urug'ni ishlab chiqarish xarajatlari bor. Tabiiy narsa, endi bu bo'ladi. Bunda o'zingiz bilasiz, mana shu nasldor qaramollarni biz chetdan olib kelamiz, o'zimizda parvarishlaymiz. Uni maxsus rasyonlar orqali oziqlantirib, ulardan urug' olish, sperma olish tizimlari, bular hamma narsasiga xarajat talab qiladigan narsalar. Shuning uchun juda qimmat bo'lmagan narxda xalqimizga mana shu bitta sun'iy urug'lantirish uchun bir doz urug'imizni 11 ming so'm 10 ming so'mdan belgilab berganmiz. Bu juda haligi bir muammo talab qiladigan narsa. Muammo talab qiladigan narsa. Har bir xonadon masalan bemalol foydalanishda o'sha xizmatni, demak, xizmatga murojaat qilishi mumkin. Ha, chorvasiga kerak bo'ladigan bo'lsa, demak. Shunda xuddi shunda 10 ming so'mga nasli toza, ishonchli, sertifikatlangan, sifatli urug'ni olib, bemalol o'shandan buzoq olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi tomoshabinlarimiz hozir bo'sh yo'nalishda, demak, gapimiz ko'proq shunga burilib ketib qoldi. Masalan, sut mahsuloti, sut olish bo'yicha, sutdan olinadigan boshqa yog' yoki boshqa qaymoq, hokazo mahsulotlarni olish bo'yicha ham zotdor mollarni aholini qo'liga yetkazib berish masalasi bo'yicha ham sizga murojaat qilamiz, demak. Bu haqda fikrlaringiz qanday? Nima qilsak bo'ladi? Yoki boshlanib ketgan ishlar, natijalari bor deb ehtimol. Ana yildan yilga chorvachilik tarmog'ini rivojlantirish uchun davlatimiz tomonidan ham qator qarorlar, farmonlar qabul qilinib kelmoqda. Chorvachilik tarmog'ini xorijiy davlatlardan olib kelayotgan naslli mollarni chorva fermer xo'jaliklarida bugungi kunda 35-40 kilogrammga sut mahsulotlari olinmoqda. Bu aholini qo'lda 8-12 litr olmoqda-da hozir kunda sut. Bu sut mahsuldorligini olib qayta ishlaydigan xo'jaliklar tashkil etilmoqda. Bundan tashqari, mana joriy yilda 8 fevralda chorvachilik tarmoqlarini yanada qo'llab-quvvatlash, oziqa bazasini mustahkamlash bo'yicha muhtaram prezidentimiz 121 sonli qaror qabul qildi. Bu qaror bilan har bir tumanda bittadan sut, bittadan go'sht korxonalari tashkil etilib, korxonalar o'zi aholidan tayyor bo'lgan go'sht, sut mahsulotlarini o'ziga qabul qilib olyapti. Har bir tumanda bitta. Har bir tumanda bitta. Bu bizga 2022-23 yillarda o'shani to'liq hamma tumanlarga joriy etish topshirig'i berilgan. Yaxshi. Endi siz ehtimol eslarsiz yoki eslamasiz, Matyoqub aka, sizlar tengi biz tengilar yaxshi bilishadi. Ilgari
sütünü kabul kılıp aladigan o'zini joylari bo'lar, shoxobchalari bo'lardi. Hech qanday muammo bo'lmasdi. Hozir siz misol keltirdingiz, tuman bo'yicha bitta bo'ladigan bo'lsa, mana Toshkent shahri misolida yoki tuman rayonlar, viloyatlar misolida qaraydigan bo'lsak, sutni mashinasida olib kelib, eshigingizni tagigacha olib kelib, marhamat, oling deydigan xizmat ko'rsatayotgan oilalar va shu tadbirkorlikda shu yo'nalishda ma'lum bir yutuqlarga erishganlar ham yo'q emas. Endi agar biz sahani rivojlantiradigan bo'lsak, meni ishonchim komil, hani fermerlarimizdan hozir so'rasak yoki opamizdan so'rasak, albatta eshigiga borgan odam sutni endi lof qilib aytadigan bo'lsak, qoqib bahosiga olib ketadi. Ya'ni juda arzon garovga olishga majbur bo'ladi, sotishga majbur bo'ladi. Yoz issiq aynishi mumkin. Misol uchun ayni kunlarda masalan taklif qilayotgan bahosi agar naqd sotilayotgan baho bilan qiyoslasak, kamida 50 yoki 60 foiz farq qiladi. Ehtimol shu undan kamroq yoki ko'proqdir. Men taxmin qilib aytayapman. Fermerlarimiz nima deysizlar? Qishloqda chorva bilan shug'ullanayotganlar. Sizlarda shu holatga duch kelasizlarmi? Endi haqiqatan siz aytganingizda bu tabiiy hol o'zi oldindan ham bo'lgan edi. Bu yil mana hozir bu g'ayratdan aytib o'tgandek 121 sonli qarorda bu yilning o'zida qo'shimcha respublikamiz bo'yicha har bir tumanda bitta go'sht yo'nalishida, bitta sut yo'nalishida kooperatsiyalarni tashkil qilish. Kooperatsiya. Bularni aytayotgan ham o'sha kooperatsiyalarni tashkil qilish. Salomat bo'ling. Kooperatsiya bo'lsa u boshqa gap. Bu yilning o'zida qo'shimcha. Bundan tashqari bizda o'zimizda ishlayotgan mavzu sutni qayta ishlash, go'shtni qayta ishlash korxonalarimiz hozir respublikamiz bo'yicha deyarli 800 ga yaqin sutni qayta ishlash korxonalarimiz, 200 dan oshiq go'shtni qayta ishlash korxonalarimiz faoliyat yuritadi. Bor. Do'konlarda mahsulotlarni ko'rganda 121 sonli qarorimizda belgilaganimiz shu bilan birga chorvachilikka ixtisoslashgan tumanlarimiz bor. Bu tumanlarda har bir mahallasida bitta kooperatsiyani tashkil qilish belgilangan. Mana shu qarorda. Qarorda aytilgan chorvachilik bilan shug'ullanadigan maxsus tumanlar, uni qayta ishlovchi korxonalar hammasi ko'rsatilgan. Lekin ijrosi bilan bog'liq. Ijrosi bilan mahsulot bilan bog'liq masala albatta u oxiriga yetkazilishi kerak. Shunda endi mana shu oldindan faoliyat yuritayotgan bizada bu hisob-kitoblarimiz bor. Mana shu chorvachilik mahsulotlarini qayta ishlatadigan, ayniqsa sut mahsulotini qayta ishlatadigan korxonalarimizda 1000 ga yaqin shoxobchalari, bundan tashqari 2000 dan oshiq maxsus texnikalari, sut qabul qilish, sutni yig'ib olish texnikalari bilan xalqimizga xizmat qilib kelyaptilar. Hozir oldinlari siz aytgandek bundan bir 5-6 yillar oldin sutni shu xalqimiz chiqarib turardi, sutni yerga urib, unda bu arzimagan bahoga olib arzimagan bahoga bu majbur edi fermer. Joylarda uchraydi, borda. Shunaqa holatlar bor edi. Hozir bu holatlarimiz deyarli endi umuman hammasi umuman yakunlandi deb ayta olmayman. Deyarli 90% bu yakunlanib, hozir sutni yetishtirgan mavu tadbirkor ham o'zi ham hozir kimga o'zi ertalabdan kelib turadi, menga bering, menga bering, sutni qayta ishlash zavodlarimizning ko'payganligi sababli mana shu hozir sutni ustida ham nima ko'paygan. Sotib oluvchilar ko'paysa chorvador uchun u aytgan bahosiga sota oladi. Shunday bo'lyapti hozir, endi xuddi shunday bo'lyapti. Xuddi shunday fermer xo'jaliklarimizda ham bu jarayon bo'lyapti. Oldindan pulni o'tkazib berib, oldindan unga ozuqasiga yordam berib, sutni qayta ishlash, sutingni menga berasan degan ma'noda albatta, albatta qilyaptilar hozir. Mana hozir siz har bir tumanda shoxobchalar bo'ladi dedingiz, go'sht sut bilan bog'liq. Demak, u kooperatsiya shaklida bo'ladigan bo'lsa, u yerda baho aniq belgilanadimi? Qabul qilib olish sutga bahoni kim qo'yadi? Kooperatsiya tashkil qilindi. O'sha markazlashdi deylik. Ehtimol o'sha yig'ib chiqadiganlar bordir yoki olib boruvchilar bordir u yerga mahsulotini. Masalan, men yetishtirgan mahsulotimni sizga topshiradigan bo'lsam, siz kooperatsiyaning rahbari bo'lsangiz, menda ertalab xotirjam uyg'onib, mahsulotimni xotirjam olib borib topshirishim kerak. To'g'rimi? To'g'ri. Agar o'sha menda bir cho'chish, hadiksirash bo'lsa, olarmikin, olmasmikin, nima derkin, achib qolarmikin degan xavotir bo'lmasdan chorvoni boqayotgan odamda xotirjamlik bo'lsa, yetishtirgan mahsulotini o'sha qabul qiladigan punktga eson-omon topshirib, yana ishini davom ettiradigan darajada bo'lish kerak demoqchiman. Yo adashtiryapmanmi? Xuddi shunday siz aytgandek, albatta kooperatorlarimiz bular o'zida qayta ishlash shoxobchalari bo'lgan xodim nimalarimiz, tadbirkorlarimiz kooperator bo'lib oldilar hozir. Ular o'zlari
Şuna hangi kocalıklar var ki bizde çarva bakış imkaniyeti var. Çarva bakış için üyde hanadanda 3 tekelini, 2 tekelini var, cayı var, azıkası var. Çarva alışıkça pul yok idi. Yani şu kooperatörlerimiz azı 3'te 2'te sigillerini ulaya, hanadanlığa verip bakış için. Bakış için. Azıkası bilen bağlı muamallara bir içim tapadın mı? Ondan hem, o kire yoksa azıkasını hem yetkisi bir yaptı. Bundan her gün ertelep sütünü alıp, yani şu bunca kefaletlengen süt gel yaptı her gün. Bunda iş küçük payda bol yaptı da maşu hem maşu hanadanı daramet aş yaptı. Bir yıl, bir yarım yıl içinde. Şimdi siz de etkende nak navası gerekirken basak maşu şartnamada köştülleri, kooperatörünün şartnaması da. Maşu şartnama asası da kaysım karamalını aladıken basak, kança summa yağladıken basak, bunun için kança tonla süt yetkisi birisi, kança tonla süt yetkisi birisi. Bir de pul ama süt şeklinde köştülerdi. Elbette, bu tabii. Şunu köştüldü. Yani şu sütünü yetkisi belgenle ki karamal özüge kaladı onu. En matematikte bu yönelişte düşündüm. Yakışı makul, cüda yakışı. Hazır bizi tinglab turgan tomoshabinlarimiz. Endi gene çaruvasını başlamakçı bo'layotganlarga. Cüda kuley. Kömek. Yakından yardım. Kerek bosa yol yoruk. Onu davalaşke ketedigen deylik taşvişlerini hem. Kooperatörünü özü kıp yaradı. Zimmasiga oladı. Doğru mu? Kudusun. Endi çaruvada tecrübesi var. 10 yıllab, 20 yıllab ihtimal çaruva bakıp, sütü yetiştirip, bazarga satıyotken, mahallesige satıyotken aileler hem yok amaz, bilesin onu. Bana şimdi adamlar hem kooperatsiyaga eğer koşuladigen bolsa, faaliyeti de uzgarış, kengeyiş, şaraitini yakşilanışı var mı yok mu? Bana bu tinglab turgan tomoshabinlar hazır şu savolni ko'nglidan o'tkazib turibdi. Shunga javob beraylik. Xuddi siz aytgandek, mana shu hali g'ayrat janom aytib o'tdi, 121 sonli qaroridan belgilangan deb o'tdi. Mana shu kooperatsiyaga kirib a'zo bo'ladigan bo'lsa, har bir yetishtirgan 1 kilogram go'shti uchun 4000 so'mdan davlat tomonidan tirik vaznda 4000 so'm, tirik vaznda subsidiya yetkazib beriladi. Bundan tashqari yetishtirgan har bir litr suti uchun 400 so'mdan subsidiya ajratiladi davlat tomonidan. Kooperatsiyaga a'zo bo'lgan, demak kooperatsiyaga a'zo bo'lgandan keyin bu qo'shimcha qiymat soliq to'lovchi bo'ladi. O'shaning uchun mana bu imkoniyatlarimiz beramiz. Bundan tashqari mana shu mehnat daftarchasida mehnat faoliyatiga ish o'rni, ish nimasi, ish haqqi yoziladi. Ish o'rni yarata oladi. Bir oilada masalan 2-3 kishi ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? 2-3 kishi ham bo'lishi mumkin. 5-6 kishi ham bo'lishi mumkin. Endi mana bugungi dasturimizda Boyovut tumanidan kelgan fermerlarimiz ham bor. Boyovutdan, Sayxonoboddan, mana Toshkent viloyatining Quyichirchiq tumanidan kelgan opalarimiz bor. Xullas, mana siz Boyovut tumanida yirik chorvachilik bilan shug'ullanayotgan fermer xo'jaligining rahbarisiz, to'g'rimi? Zotlar mol boqasiz, adashmasam. Ha, men 2016-yil bank kredit hisobiga Germaniya davlatidan shved zotli 64 bosh qoramol olib keldik, g'unojinlarni. U g'unojinlari ko'payib 250 boshga yetdi hozirgi kunda. Bugun mana shu chorva nasl tomonidan prezidentimizni chiqargan qarorlaridan foydalanib şu imtiyazlı kredi aldım. 3 milyard 300 milyon son çorva alıp geliş için, 700 milyon son aboradoyunu alış için cami 4 milyar son kredi aldım. Şu 4 milyar agen kreditimden 64 baş yani şviz zatlı karamallar alıp geldim. Koşumça. Koşumça. 75 baş angus bukaçalarını alıp geldim. Goş yönelişti. Şu çorvamızda süt go'sh yo'nalishida kelyapmiz. Mana shu e'tirof etishimiz kerak, Abduqopir aka, mana shu chorvaga juda katta e'tibor berilyapti. Men necha yillardan beri chorvachilik bilan shug'ullanib keladigan bo'lsak, bu naqa anavalar imkoniyatlar berilmagandi. Oziqqa maydonlar o'zi bilan o'zi avora bo'lardi. 15 sotik yer bilan chorva boqardik. Hozir misol uchun chorva yerlarimiz yetarli. Mana har bir sotgan sutimizga 400 mingdan subsidiya berilyapti. Har bir sotgan tirik vazndagi go'shimizga 4000 so'mdan berilyapti. Mana shu subsidiya ajratilgandan beri mana shu 100 milliondan oshiq subsidiya oldim shu sotgan mahsulotimizga. Bu yana shu molni ko'paytirishimizga, shu zotlar mollarni anov qilishimizga bu imkoniyatda.
Uşalardan faydalanıp biz mahsuldorlikni ko'paytiryapmiz. Go'shtni yetishtirib sotishdi. Yaxshi. Endi sizni qilayotgan ishlaringizni yaxshi deb hozir qoniqish hosil qilib aytib turibsiz. Lekin shu chorvani sotib olib kelayotgan paytingizda, joyiga borib ko'rganingizda, chorvaga yaratilgan sharoitni ko'rib qiziqishmi, havasmi yoki bir hayron bo'lish holati paydo bo'lganmi sizda? Chorvaga yaratilgan sharoit, olayotgan mollaringizga qanaqa sharoit yaratilgan ekan? Men Germaniya davlatidan borib, shu o'zim shu har bir xo'jalikdan shu olib keladigan mollarimni tanlab olib kelganman. U yerda asosan xonadonlardan terib olgansiz. Shu xonadonlardan terib olganmiz. Ularda shu Alp tog'larida, Bavariya hududida, Alp tog'larida u yerda shu xonadonlar shug'ullanadi. Ular 50 boshdan oshiq mol qilmaydi. Sut yo'nalishida boqadi. Ularga ajratilgan yerlari hammasiniki aniq. Ular ko'paytiraman desa, u molni boqolmay qoladi. 50 boshdan oshmaydi. 50 boshdan oshmaydi. Lekin ular mahsuldorlikka ishlaydi. O'sha bitta shu shved zotli mol go'sht sut yo'nalishida bo'lsa ham 30-35 litr sut beradi uylarda. To'g'ri. Keyin oziqasi shularga yarasha. Men o'sha yerda shu havas qilib, shu bizda ham shunaqa imkoniyatlar bo'lsa deb o'sha payt 2016 yil olib kelganda shunaqa havas qilib keldim, lekin hozir bizda ham shunaqa imkoniyatlar bo'layapti. Endi xolis ayting. O'sha yaratilgan sharoitlarni ko'z bilan ko'rdingiz-a? Ko'rdim. Biz ham borganda ko'rganmiz. Aynan Germaniyada ko'rganmiz. Chorva uchun yaratilgan, qoramol uchun yaratilgan sharoitni ko'rib shaxsan men juda havasim kelgan. Shunday sharoitda chorva boqsangiz, misol uchun maza qilasiz. Shunday. Siz o'sha deylik Germaniyadan o'sha zotdor qoramollarni olib keldingiz. Demak, mana 250 boshga yetdi dedingiz adashmasam. Boqayotgan mollaringizga shu sharoitni necha foizini ta'minlab bera oldingiz? Xolis ayting. Nima xalaqit berdi yoki nima yetishmadi? Xolis aytsam, o'sha sharoitga 70%ini qildim hozir. 70%. Xudo xolasa 100% qilgan niyatidaman. 70%ini qildim. Shunga har bir narsaga iqtisod. Birinchi o'sha kredit olib kelib, ham kreditni qaytarish kerak, ham sharoitni qilish kerak, ham mahsuldorlikni oshirish kerak, ham o'sha mol sonini ko'paytirib borish kerakda Abdug'oporga. To'g'ri. Lekin u o'sha narsani hammasini parallel olib bormasangiz, o'sha sharoitda birdan qila olmaysizda. Albatta, bosqichma-bosqich reja bilan. Bosqich qilib boryapsiz. Shunday. Mana hozir 70%ini qildim sharoitda dedingiz-a. O'sha 70%ga chiqib borganingizda qulaylik, molga qarashga, boqishga, mahsulot yetishtirishga bo'lgan holatlarda bir yengilliklarni o'zingiz tanangizda, sharoitingizda his qildingizmi? His qildik, ha. Shu shaklda masalan yaxshilanib boradigan bo'lsa, mahsulot ham ko'payib borarmikan? Mana tomoshabinlarimiz, hozir chorvadorlarimiz sizni gapingizni eshitib turibdi-da, kimdir aytayaptiki, unchalik emas deb jindek qo'shib yubordi degan bo'lishi mumkin-da. Lekin xolis ayting deb men aytib qo'ydim, siz xolis aytyapman dedingiz. Albatta shuni qilayotgan bo'lishingiz kerak. Men ishondim gapingizga. Endi sizni tinglab turgan siz singari chorvadorlarga yoki xonadonida siz aytgandek, mana Germaniyada 50 tagacha boqarkan dedingiz. 30 ta, 40 ta ehtimol ko'proq, kamroq boqayotgan yurtdoshlarimizga shu chorvaga sharoitni, ya'ni fanda yozilgan, o'sha veterinarlarimiz tavsiya etayotgan yo'nalishda agar chorvani boqadigan bo'lsak, mahsuldorligi oshib borishi mumkinligini aytib bering demoqchiman. Mana shu molga sharoit qilsa, o'sha mana hamma joyda mana bizda issiq havo bo'ladi, issiq havo bo'ladi. Avvalambor shu Germaniyada ham yurganimda ham aytgan, molga salqin joy bo'lish kerak deyilgan. O'sha salqin joy bo'lish uchun mikroklimat qildik. Shu molda albatta bu xarajat bo'ladi. Xarajat bo'ladi, mikroklimat qilganmiz. Endi o'sha xashaklarini, o'sha yem oziqasini o'sha normada beryapmiz. Keyin boya bir narsani aytdingiz, sutni qanchadan sotish, kim xaridor bo'ladi degandek, o'sha yerda agar sizni yetishtiruvchi, sut yetishtiruvchini ham mahsuloti ko'proq bo'lsa va oluvchi ham shunga talashadi. Keyin yog'liligi, plotnost degan shu ko'proq bo'lgandan keyin u siznikini olib ketaman deydi. Yo'q, men boshqa birovga sotaman desangiz, yo'q deydi, men pulingni oldindan olgin deydi, menga ber deydi-da. Ana shu darajaga yetishish kerak chorvada. Yetishtirish kerak, ha.
Uşa mahsulatı kub olsa, sıfatlı olsa, elbette. Yaxşı satadı. Sıfatlı mahsulatını alış için beriliyotgan oziqa sıfatlı buluş gerek. Sıfatlı buluş gerek. Ve uşa rasyon asaslı da biz fanda aytamız köpünce, kerakli oziqani berişimiz kerak da shundagina olish mumkin. Sizda bormisizlar? Haqiqatan bularda ham hozir endi bularni fermer xo'jaligini ham deyarli 70% deyaptilar. Germaniyadagida imkoniyatni bizada mana shu siz aytgandek 173 ta 1000 boshdan oshiq fermer xo'jaliklarimiz bor. Ularda qilingan. Ularda bu mana shu Germaniyadagida sharoit qilindi. Tabiiy. Qaraversa mana shu xalqimizda endi jaydari qilib aytganimizda oldinlari mol baqirsagina oziqa berardi. Boqiryapti mol. Ha. Hozir xalqimiz ham o'rganib olgan. Soat boy rasyon qilishni, nima ovqatlantirishni, nima berish kerakligini hozir o'rganib olgan. Oldin u narsalar qilinmasdi. To'g'ri, Matyoq aka siz to'g'ri ta'kidladingiz. Mana hozir fermerlarimiz bizning gapimizni eshitib turibdi. Odatda fermerlar o'zining sohasi bo'yicha gapirayotgan bo'lsa diqqat bilan eshitadi-da, ekranda ham hozir chorvalarimiz ehtimol tinglab turgandir gapimizni. Mana chorva boqib umrini o'tkazayotgan, oilasini tebratayotgan, daromad qilayotgan vakillarimiz turibdi. Opa, siz Quyichirchiqdanman dedingizmi? Mikrofon yoningizda olingda. Beringlar mikrofon to'xtaga. O'tirib gapiravering. O'tiring, o'tirib oling. O'zingizni tanishtiring. Men Quyichirchiq tumani, Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanining. Da, ismi sharifingiz? Turdibayeva Guloyim. Juda ham yaxshi. Qancha bosh molingiz bor opa? 70 bosh molim bor. Zotdormi, mahalliymi? Zotdor. Zotdor, ha? Ha. Uni boqish sharoitini o'zlashtirib oldingizmi? Ha, boqish sharoitini o'zi boshida noldan boshladim men. O'z oldin g'alla, paxta, choyga bo'yicha fermer edik. Aha. Endi necha yil bo'ldi endi boqayotganingizga? 3 yil bo'ldi. 3 yil. Ha. Qiyinchiliklarni ko'rdingizmi o'zingiz? Qiyinchiliklarni boshingizdan kechirdingizmi? Men o'zi yoshligimdan molga qiziqaman. Aha. Yoshlikdan molga qiziqib, ana bu bosh vazir bo'lib ishlardi Shavkat Miromonovichimiz, prezidentimiz hozir har bir selektorni mazza qilib eshitardim. Har bir gaplarini rosa ala qilardim. O'zim o'qituvchiman. Keyin qarasam, chorva fermer ko'p tarmoqli bo'lish kerak deb ko'p gapirdi. Keyin men aytdim, oxir paytlarda nimadir bor, barardi orqasiga nimadir chiqadi dedim. Demak, biz ham shu chorvani ko'paytirib qo'yishimiz kerak deb 20 ta buzoqcha oldim. Sutda aliga, sutdagi endi tug'ilgan buzoqchani oldimda. Kelinlar hammasi bekorchi uyda. Shularda boqaslar, shular bilan shug'ullanasizlar deb 20 bosh buzoqcha olgan edim. Shu buzoqchamning ikkitasi oxiriga yetib bormadi-da, qolganini hammasi buqa, g'unajinlar chiqdi. Shundan boshladim. Demak, o'sha 20 bosh olgansiz, 18 boshi qoldi, to'g'rimi? Ha, 18. 18 boshni toki sigir bo'guncha yoki buqa bo'guncha boqdingiz, a? Boqdim. Tajribangizdan o'tkazdingiz. Ha. Endi xolis gapni ayting. Siz ishni havas bilan boshlagansiz. Havas bilan boshlaganman. Salomat bo'ling. Siz paxta yetishtirgan bo'lishingiz mumkin, g'alla yetishtirgan bo'lishingiz mumkin, lekin chorva sizni uxlab dam olishingizga yoki bir kun ikki kun sabr qilib kutib tur suvni keyin qo'yaman deb dalaga qaraydigan holatni talab qilmaydi. O'zingiz singari yeyman, ichaman deydi, to'g'rimi? To'g'ri. Ana shunday qiyinchilikni boshingizdan kechirganingizda bu chorva ko'tara tashvish ekan-ku degan gap ham ko'nglingizdan o'tdimi? Yo'q, men hayotimda qoramol haqida unaqa deb aytmayman. Yoshligimdan o'zi qoramol paranda bilan shug'ullanaman. Chunki bu oila byudjetiga juda ham katta foyda. Bolalarimni mana shu orqali o'qitdim, mana oliy ma'lumotli qildim hammasini. Lekin 20 bosh buzoqcha olib kelgan paytimda xo'jayinimdan ham o'g'illarimdan ham gap eshitdim. Keyin shuni orasida 4 bosh, 4 ta bo'g'oz sigir olib keldim. Fermaga borib, olsam, uni olib kelganim bittasi 15 kundan keyin tug'di-da, bittasi 1 oydan keyin tug'di. Har kuni gap eshitaman. Ha, siz qarimonlarni olib keldingiz, rasxod bu sutlarni sotib olib beryapmiz degan gaplarni eshitib, anaqa shu paytda ozgina shoshmay tur, sabr qil, hozir buni natijasini ko'rasan deb alay qildim. Keyin birinchi sigirim tuqqan paytda Galstein zoti edi. Galstein buzoqchasi tug'ildi. 15 kundan keyin unus tug'ildi-da,
unusu tug'ilguncha bunisini havas bilan qaraydigan bo'ldi. Hali bolalar har kuni gap eshitardim. Bolalarni o'zi oldiga kelib, boboyning o'zi oldiga kelib, yo bu boshqacha bo'ldi. Bo'lmasa sut qaynay boshladi qozonda, deng. Ha, qozonda sut qaynaydi. Sari yo'q. Oila byudjeti rostiyam sekinasi yaxshilandi. Ularning hammasi o'zi bo'lmaydi. Mehnat kerak. Mehnat kerak bunga. Mehr kerak. Endi 76 boshqa 7 hozir dedingiz. Mana hozir shunga yetkizdim. Endi hozir qo'lingizdagilar zotdor deyapsiz, hammasi Golshteynmi? Hammasi Golshteyn. Endi shoshmang. Endi savolimga javob berib ketavering. O'rtacha qanchadan sut olyapsiz hozir? Men ana shu 20 tani buzoqni endi mana turmushga berib endi ko'payishi. Sutga kirdi. Sutga kiryapti. Anaqa bularga qo'shimcha qilib buzoqlarim qo'zilashi bilan bir joydan shunday to'satdan chiqib qoldi-da bir fermadan olib ana buzoqcha oldim yana. Qo'shimcha. Chunki u ozgina sutni men yo sotib baraka topa olmayman. Yo buzoqlarga berganim qolgani u yo'l xarajatiga ham arzimaydi-da. Shuning uchun men o'ylab yana buzoqcha oldim. Demak, o'zingiz ko'paytirib bordingiz. Buzoqcha olib, sekin-sekin ko'paytirib olib, ana sutni topshirmadim-da, shu buzoqchalarga berib mol sonimni ko'paytirdim. Yashang. Shuna qilib mana 70-taga yetkizdim hozir. Yashang. Endi mana siz yashayotgan qishloqda, hali biz bekorga to'xtalmadik, qishloqda yetishtirilayotgan mahsulot qayerga sotamiz degan masalada. Atrofingizdagilar sizni qilgan ishingizni natijasini ko'rdi, to'g'rimi? Qo'shningiz, qarindosh urug'ingiz, mana xo'jayiningiz, bolalaringiz qiziqishni boshladi. Qolgan mahallangizda ham xuddi singari kimdir qo'y, kimdir tovuq, kimdir baliq boqishga qiziqa boshladimi? Ha, qiziqa boshladi. Bormi shunaqa odamlar atrofingizda? Mana gapingizni hozir eshitib turibdi ko'p yurtdoshlarimiz. Oldimizda shu sut bilan qayta ishlaydiganlar bor. Endi biziki haliga ko'chaga chiqqan yo'q, hali darvozamizda. Chunki o'zingizlar olib ketadi kerak. Sonni ko'paytirishim kerak. Shuna qilib buzoq olib, buzoq parvarish qilyapti. Juda ham yaxshi, rahmat. Mana Sayxunoboddan, Boysundan, nimadan, Boyovuddan kelgan mehmonlarimiz, mikrofon olinglar, sizlarda mikrofon bormi yo'qmi? Bora. Tanishtiring o'zingizni. Ismi sharifingiz. Ismi sharifim Yaproq. Ismat Baxtiyor. Men Sayxunobod tumanidan. Baxtiyorjon, mana qancha bosh olingiz bor? 75 bosh. Sog'in sigirmi yoki buqami? Sog'in sigir. Biz 2019-yil Ukraina davlatidan 16 bosh zotdormal olib kelganmiz. Shu ko'paydi demak. Ko'paydi. 3 yilning ichida 75 bosh qoramolga chiqdi hozir. Yetdi. Sog'in sigiringiz qancha? Sog'in sigir 28 bosh. 28 bosh. Mana demak 28 bosh sog'in sigir bo'lsa, endi zotdor bo'lsa, bu hech bo'lmaganda 15 litrdan sut berayotgandir, yo ko'proqmi? O'rtacha 18 litrdan. Salomat bo'ling, 18 litr. U sutni albatta sotishingiz kerak, to'g'rimi? Mana hozir hammamizning gapimizni eshitdingiz. Ko'nglingizda nima kechdi? Hozir siz shunaqa muammoga duch kelganmidingiz sog'in sigirni sut sotishga yoki achib qo'ygan holatlar bo'lganmi? Avvallari bo'lgan, boyagi 2 yil oldin ham qiynalardik sut sotishga, boyagi sut sota oladigan kelib o'zini aytgan bahosiga olgan, to'g'rimi? O'zini aytgan bahosiga olgan, achib qo'ygan paytlar ham bo'lgan. Bo'lgan. Hozirgi kunda yo'q, hech qanday anaqa. Hozir mana bular aytayaptiki, Boyovutda 100 million subsidiya berdi sut mahsulotlarini sotganim uchun deyapti. Yoki go'shtga. Sizda ham shu holat bormi? Subsidiya olyapsizmi? Biz ham hozir mana shu muhtaram yurtboshimizni prezident qarori chiqdi hozirgi kunda. O'shandan imtiyozdan foydalanyapmiz hozir. Foydalanyapsizmi, olyapsizmi? Olyapmiz, ha. Xo'p. O'zingiz yashab turgan joyda yaratilgan, chorvaga yaratilgan sharoit o'zingizni qanoatlantiradimi? Yoki hali qilishingiz kerak bo'lgan ish o'zingizni ko'nglingizda ko'pdek ko'rinadimi? Ko'p hozircha bosqichma-bosqich bayni faoliyatni kengaytirib, mahsuldorligini ham oshiryapmiz. Oz qayerlardan 2 marta hosil olishni yo'lga qo'yganmiz hozirgi paytda. Boyagi yerdan oziqa, chorva oziqasini. Maydoningiz yetarli bo'lsa, maydoni yetarli. Oraliq ekinlar ekishni xohlasa mana shu kuz oylarida amalga oshiramiz. Shu bilan boyagi chora mahsuldorligini oshirish niyatimiz bor boyagi. Yaxshi.
Endi Matyoqub aka xolis aytadigan bo'lsak, mana Rahim aka ham misollar keltirdi o'zini hududida qilingan ishlarni. Agar biz bevosita qoramolchilik bilan bog'liq masalada, ya'ni go'sht yetishtirish va sut yetishtirish yo'nalishida zotdor mollarni demak, urug'lari bizda bor. Chorvamizda aholini qo'lida bo'ladimi yoki o'sha katta miqdordagi chorva boqayotganlar bo'ladimi, hammasini ta'minlashga imkoniyatimiz bor-a? Bu yuzada imkoniyatimiz yetarli. Yana qo'shimcha hozir respublika bo'yicha 4 ta naslchilik katta korxonamiz bo'ladigan bo'lsa, eng katta o'zimizni mana shu qo'mitaga qarashli O'zbek chorvasi agentligiga qarashli naslchilik korxonamizda hozir 100 dan ziyod bukala parvarish qilinmoqda. Bularni urug'lari buyurni o'zidan mana qo'shni davlatlarga ham eksport qilish boshlanyapti. Shundaymi? Ha, buyurdan boshlab shu eksport ham yo'lga qo'yiladi. Qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston respublikalariga ham eksportni yo'lga buyurdan boshlanadi. Yaxshi. Bu o'zimizga yetarli. Mana shu o'zimizni iqlim sharoitimizga mos, o'zimizda mavsum sinovdan o'tgan urug'larimiz o'zimizda yetarli miqdorda ishlab chiqarilmoqda. Yaxshi. Bundan muammomiz yo'q. Endi hali siz gapingizda bir raqamda aytib ketdingiz. Qoramollar bilan bog'liq masalani gapirayotganimizda zotdor qo'ylarni olib kelish bilan bog'liq. 140 ming dedingizmi? Adashmasam yo ko'proq. Bizda hozir keyingi 3 yilda 546 ming bosh chetdan qo'y echkilar kirib keldi. 500 mingdan oshiq. 500 mingdan oshiq. Endi mana shu nuqtada menda bir fikr paydo bo'ldi, ya'ni savol paydo bo'ldi. Mahalliy mavjud qo'ylarimizdan yoki echkilarimizdan qiyoslaydigan bo'lsak, ularning afzalligi nima de ekan? Hali sizga boshidan aytib o'tdim, bizda aholimiz oldin mana shu naslga ham e'tibor bermasdan, hali uni oziqlantirishga ham, oziqasiga ham e'tibor bermasdan mol qaramollarimiz qo'pol bo'lsa ham jadal qilib aytganda baqirganda oziqa bergan, baqirganda suv bergan, u nomiga mana shu uyinda banka hisobida mana u xohlagan paytimda sotamanda o'shanda turaversin deganda boqib qo'yavergan uni bossoniz hisobigada uni undan daromad olish, undan nasl olish, undan foydalanishni bir nima qilmaganlar. Keyingi vaqtlarda mana hozir nafaqat qoramolchilikda, qo'y echkichilikda, yilqichilikda, boshqa mana shu barcha sohalarda, chorvachilikning barcha sohalarida mana shu naslga, zotga uni e'tibor kuchayib ketdi. Endi qiyoslang, endi o'sha xorijdan kelgani bilan mahalliyni o'rtasida tafovutni aytib bering. Endi hozirgi vaqtda mana hozir bizning mahalliy qo'y echkilarimiz endi mahalliy deganda qanday bir zoti noma'lum, nasli noma'lum qo'y echkilarimiz ko'payib ketgan. Keling, men sizga bunaqa tartibda aytaman. Hozir misol uchun hisori zot qo'ylarimiz bor, to'g'rimi? Hisori zot qo'ylarimiz asosan Surxondaryo, Qashqadaryoning salqin hududlarida, umuman respublikamiz tog'li tog'oldi hududlarida yaxshi boqiladi, yaxshi qaraladi degan gap bor. Bu olimlarimiz bu endi demak, bu haqda aniq fikrlari bo'lsa kerak, bu endi xalqning gapi endi. Mana shu zotni bilamiz. Endi undan tashqari yana aholining qo'lida jaydari qo'ylarimiz bor. Echkilarimiz bor. Mana xorijdan siz aytgan miqdordagi zotdor echki, qo'ylarni kelishidan asosiy maqsad undan ko'proq mahsulot olish uchun olib kelingan va uni joyda ko'paytirish, to'g'rimi? Shu ma'noda agar qiyoslasak, ularni o'rtasidagi masalan go'sht yo'nalishidagi tafovuti qanday? Boringki, masalan, echki suti juda shifobaxshlik bilan mashhur, dunyoni juda keng savdo nuqtalarida sotiladi u, qayta ishlanadi va hokazo. Endi bizda ham agar shunaqa zotdor yechkilar ko'paygan bo'lsa, ertaga mahsuloti qayta ishlanishga majbur, chunki uni sanoat tizimida qayta ishlamasak bo'lmaydi. Bu farqini bilsangiz, marhamat aytib bering, bo'lmasa. Farqi juda katta. Masalan, o'zimizda oldin Romanov qo'ylarimiz bo'lmagan. Romanov qo'ylarimiz bir tug'ganda 5 tagacha shunday bola beradi. Bir yiliga 2 martadan tug'ish nimasi imkoniyati bor. Bu yaxshi boqilganlarga-da. Bu qo'yni ko'paytirish yuzasidan bo'ladigan narsa. Bundan tashqari hozir mana Dorper qo'ylarimizni olib kelganmiz. Bu qo'ylarimizda
Künüge, ben şu özümüzde mahalli koylarımız künüge bir 400-300 gram, 200 gram simirleniyor musa? Bunların özleri 300-400 gramdan visal yaptı. Her bir koylarımız künüge de. Bu yönelişi, ben şu göğüş yönelişi de boyandan ki onu miyası fakat göğüş işe çıkarış için hareket kıladı da. Çünkü mülcellengen. Mülcellengen. Onun için göğüş işe çıkarış diyen bu mahsuldarlık nasıl diyen değerli kette farkı yaptı. Mesela özümüzde caydarlarımızda şimdi siz hakkında hisarı koylarımızda yamanamaz. Bunlar hem zatı, nesli, yakışılengelleri çok mahsulat verirdi. Mahsulat verirdi. Elbette. Bir payetler bir çapan etkendi ki 120 kilo geçe kuşt vazni bola dedi. Yani yapını işitken ben. Lekin istimal üçün karaydıgen bulsak yoksız parhiz bob, go'shtlarga talab yil sayin oshib bormoqda. Shu nuqtai nazardan demoqchimanki, chetdan kirayotgan qo'ylarni aynan parhiz bobligi bormi yo'qmi? Endi xuddi to'g'ri aytyapsiz. Mana shu men aytayotgan qo'ylarimni, dorpek qo'ylarimiz, mana shu marmar simon go'sh. Marmar sifat go'sh. Marmar simon go'sh yetishtirishga ixtisoslashgan. Undan tashqari mana bu yog'lilik darajasi ham past. Past. Biz hani koylarga nisbatan, mavul gusar koylarımızga nisbatan. Doğru. Yağlılık derecesi, onu organizmga singişi hem, onu hazımlanışı hem tez boladı. Mana, organizm için hem faydalı kısaltı. Sizge hem bir mülahaza üçün savol tarzda etmek için ki, bir gün ijtimoiy tarmoqlarni kuzatsam, elon berilgan ekan. Qo'chqori adashmasam 500 dollar deb yozilgan. Sog'liqlari undan kamroqmikin, shunaqa bahoda. Sotiladi degan. Avstraliyadanmi, qayoqdan olib kelinyapti degan bir e'lonni o'qidim-da xullas. Keyin o'yladim. Nima xususiyati bor ekan deb. U yog'ini ma'lumot bermagan. Qiziquvchilar bo'lsa, murojaat qiling degan tartibda. Endi siz sizlar bevosita nasl bilan bog'liq mutaxassis bo'lganlaring uchun so'rayapmanki, bu borada masalan ma'lumot kelganmisizlar, u qanaqa go'sht beradi ular agar ma'lumotga ega bo'lsanglar yoki xabarlaringiz yo'qmi? Yo'q, bu haqiqatdan shunaqa, hali aytib o'tganimdek, organizm uchun foydali bo'lgan marmarsimon go'shtlarni ishlab chiqaradigan dorpek qo'ylarimiz ham chet davlatdan kelish tannaqlari mana shu 500-600 dollarga tushyapti. Shu bilan birga mana bu echkichilikda ham sut yo'nalishidagi echkilarni ham olib kelganmiz. Bular ham 500-600 dollardan tushyapti har biri. Bular bahosiga hisoblaganda bular hozir mana respublikamizda ko'paytirilmoqda. Men o'zim biladiganim har bir kuniga kamida 3 litr 4 litrdan sut beryapti. Endi bitta misol aytib ketaylik. Bir kun dasturimizga Ohangaron tumanidan mehmon taklif qildi. Ya'ni sizlarning ko'maklaringiz bilan. Bir dona echkisini studiyaga olib keldi bolasi bilan. Biz tomoshabinlarga ko'rsatdik. Egasidan so'radik, qancha sut beradi desak, bir kunda 3 litr sut beradi dedi. Masalan, ertalab sog'ib oladigani 3 litr sut. Endi keyin kimdir so'radi, bu jaydari mol ham 3 litr sut beradi-ku deb. Ikkalasini oziqasini qiyoslaganda echkiga kamroq, sigirga ko'proq ketar ekan. Demoqchimanki, uni shifo bag'ishligi ham bor, o'shanaqa mahsulotni ko'p berishi ham bor. Eng muhimi, o'sha echkini, ya'ni ona echkini necha puldan sotish mumkin deb o'zim so'radim. Tomoshabinlar telefon qilib so'rab turibdi. Aytdiki, 5 milliondan sotaman dedi. Endi hozirgi bahoga qiyoslasak 500 dollarga taxminan kelyapti-da endi shu yer. U Avstriyadan olib kelingan zotdor echkilar. O'sha paytda aytdiki, endi hozir 500 boshqa 7 echkim dedi. Tez ko'payar ekan deb xursand bo'lib gapirdi. Mana shu tufayli juda ko'plab odamlar o'kish bilan bog'landi, bilmadim, kimdir olgandir, kimdir boqayotgandir. Mana shunaqa yurtdoshlarimizni qiziquvchilari ko'pligidan bizga qo'ng'iroq qilib bog'lanayotganlar ham ko'p. Shuning uchun hozir aytmoqchimanki, tomoshabinlarimiz bizni har bitta so'zimizni, gapimizni diqqat bilan eshitayotganlar bo'lishi mumkin, qiziqayotganlar bo'lishi mumkin. Zotdor qo'y bo'ladimi, echki bo'ladimi, yo buqa bo'ladimi, yo sigir bo'ladimi? Ana shunday yurtdoshlarimizga chetdan olib kelingan zotdor qo'y, echki, mol va hokazolarni olmoqchi bo'ladiganlar, misol uchun-da kimga murojaat qiladi? Qayerga murojaat qiladi? Bu yuzadan mana o'zimizni O'zbek chorva nasl agentligini
maxsus poştası ham bor, mayvotku ularni ham hozir nima qilib o'tamiz, aytib o'tamiz. Bundan tashqari Telegram kanallar tashkil qilganmiz. Mana shu chorvadorlar maslahatlashuv. Keyin shuning ichida chorvadorlar muammo va takliflari degan Telegram kanallarimiz bor. Mana shu kanallar orqali har bir viloyatni o'zida viloyat chorva nasllarini o'zini maxsus kanallar var, Telegram kanallar. Guruhları. Guruhları. O'sha guruhlarda her bir xonadon, her bir fuqaro bemalol kirib nima qilib ulanib, bemalol o'zini savolini, hatto mana shu qaramolni oziqlantirish bo'yicha tavsiyalar ham mana shuning ichida turibdi. Hatto mana shu uydagi oziqasini aytadi-da, mana shunday yoshdagi mana shu sigirim bor, mana shu desa, ularni ham mana shu elektron pochta orqali o'zlariga yetkazib, oziqlantirishdan rasyondan tuzib beramiz. Olganda bizning dasturimiz agro innovatsiya deb nomlanadi. Sababi yangiliklarni tomoshabinlarga yetkazish, ya'ni o'zini sohasi kim nima soha bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, qishloq xo'jaligi yoki chorvachilikka oid, fanga oid, biz o'sha sohadagilarni taklif etib, olimlarni, deylik, katta tajribaga ega bo'lgan chorvadorlarni, siz singari o'sha sohani vakillarini chaqirib, bu yoqda mana shu suhbatlarni qilsak-da, davomli tarzda ular eshitib ana internet orqali yaxshi viloyatlarda ham guruhlar ochilgan deyapsiz. Hozir internetsiz yashab bo'lmaydigan darajaga kelib qoldi dunyo. Dunyoni istagan nuqtasiga masalan 1 minutga qolmasdan xabaringizni yetkazishingiz, xabarni olishingiz mumkin bo'lgani singari chorvadorlarimiz ham mana shunday innovatsion texnologiyalarga, yangiliklarga intilib yashasa, hayotida, faoliyatida qo'llab yashasa demak, o'sha sohani oldi vakiliga o'z-o'zidan aylanib boraveradi, to'g'rimi? To'g'ri. Bu borada masalan, sizning agentligingiz yoki bo'lmasa qo'mita qanaqa bir dasturlar yoki bir ko'maklar beryaptimi? U bo'yicha hali o'zingizga ham aytdim, mana shu 5700 dan oshiq mutaxassisimiz mahallalarga, har bir mahallaga jalb qilingan deganmiz. Mana shu har bir mahallada bu texnologiyalarni qo'llash bo'yicha bu hali aytib o'tganingizdek, men endi bizda ham innovatsion g'oyalar juda ko'p, yangiliklar hozir ishlab chiqarilgan, masalan, sun'iy urug'lantirish uchun mana shu qo'lingizda telefon orqali sun'iy urug'ni qayerga, bachadonni holati, hamma ma'lumot beriladi. Bu narsalar bizdan o'zamizni mutaxassislarimiz tomonidan ishlab chiqarildi bu narsalar. Bu narsalarni ham aholida ko'rsatish uchun, aholiga bevosita yetkazib borish uchun o'zimizning O'zbek chorva nasl agentligi mutaxassisligi chorvachilik institutlari olimlari bilan birgalikda hozir 5000 ga yaqin kitoblar, qo'llanmalar chiqarib aholiga tarqatganmiz. Bu ishni yana jarayonda davom qildiryapmiz. Bundan tashqari har bir viloyatda Agrobank bilan, mana shu Xalq banki bilan chorvadorlarni o'quv kurslarini tashkil qilib, ularni ham ishlab ketyapti. Endi bitta gapni ochiq aytib ketaylik. Mana yildan yilga mamlakatimizda masalan aholi soni o'sib boryapti. Buni statistikada, ijtimoiy tarmoqda doimiy kuzatib boramiz. Bilamiz ham. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, biz aholini ehtiyojini qondirish uchun go'sht, sut mahsulotlarini ko'paytirishga majburmiz. Istaymizmi, yo'qmi, bozorimizni to'ldirishimiz kerak. Oziq-ovqat xavfsizligiga masalan, o'zimizni munosib hissamizni qo'shishimiz kerak, oldini olishimiz kerak. Bu yo'nalishda qo'mitani kelgusi rejalarini, amalga oshiradigan ishlarini ayni lahzalarda efir vaqtimiz nihoyalanib borayotganligi uchun kelgusi dasturlarimizga qoldirsak-da, hozir tomoshabinlarimizdan xayrlashsak. Xayrlashdan oldin bir gapni aytib ketaylik. Bugungi suhbatimizdan ma'lum bo'ldiki, sohaga berilayotgan e'tiborni fermerlarimizning hayoti misolida, opani qiziqishlari misolida ko'rdik. Mana shunday yurtdoshlarimizning ko'payishini shaxsan men istagan bo'lardim. Va ularni safi kundan kunga oshishi, bozorimiz mahsulotga to'lishini istaymiz. Sizlar shu fikrga qo'shilasizlarmi? Katta. Muhtaram do'stlar, kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr.
sağ aman bo'ling.